Assalomu alaykum barchaga, gruppadagilar, hammaga xayrli oqshom. Ko'pchilik mendan so'rashyapti, Rashel дубайский тоналка ni qanaqa afzalliklari bor? Yuzimiz yog'li, quruq, yuzlarimizga tushadimi degan savolni ko'p berishyapti. Hozir Rashel haqida barcha ma'lumotlarni aytib o'taman. Rashel bu дубайский тоналка bo'lib, Dubayning eng original brendlaridan biri hisoblanadi. Yog'li, quruq yuzni barchasiga tushadi. Дубайский тоналка, ya'ni Rashelni surganingizda yuzingizga bittada singadi, ya'ni bittada tekis bo'lib yotadi. Umuman nuqtacha bo'lib dog'larni, chiziqlarni, ajinlarni hech birini bildirmaydi yoki yuzingizda alohida xuddi pudra surtgandek bo'lib ajralib qolmaydi. Ba'zi тоналка larni yuzingizga surtsangiz, xuddi тоналка surtilgandek ajralib turadi. Bu yuzingiz bilan birlashmagan тоналка hisoblanadi. Lekin Dubayni CC тоналка si yuzingizga bir tekisda singadi, tekis bo'lib, aslo ajralib qolmaydi. Buni tarkibida SPF bor, PDRN bor, barcha kerakli, ya'ni yuzingiz uchun kerakli bo'lgan уход lari bor. Yuzni kechki tinchlantiruvchi va kunduzgi tinchlantiruvchi bor. Bu ikkalasi ikki xil vaziyatda ishlaydi. Ya'ni kechki tinchlantiruvchisi o'zining vaqti bilan kechki paytda o'zini ishini ko'rsatishni boshlaydi. Kunduzgisi esa yorug'ga chiqqaningizda sizni teringizga yorug' tushgan payti kunduzgi yuzni tinchlantiruvchisi yuzingizni himoya qiladi. Tozalash xususiyatiga ega. Ajin, dog'ga, har xil o'g'rilarga qarshi kurashish xususiyatiga ega. Ya'ni tarkibida tabiiy уход lar mavjud. Bemalol Dubayning CC kremidan olib foydalansangiz bo'ladi. Har qanaqa yuzga bittada tushadi. Yog'li yuzga ham, quruq yuzga ham bittada tushadi. Yuzingiz alohida oppoq bo'lib ajralib ham qolmaydi, ya'ni teriga birikish xususiyatiga ega. Oqdan kelgan odamlar surtsa yuzining tanasiga, ya'ni o'zini tanasiga birlashib ketadi. Yuzingiz alohida, tanangiz alohida bo'lib bilinib qolmaydi. Qorachadan kelgan klientlar surtsa ham albatta terisiga moslashib ketadi, ya'ni muhitga qarab teriga moslashish xususiyatiga ega. CC'da surtganingizda yuzingiz yaltiraydi. Hattoki sepkillaringizni, yuzdagi dog'laringizni bittada yopib beradi. Dubayning Dara Rashel CC kremi hozirgi kunda eng original brendlardan biri hisoblanadi. To'g'ri, internetlarda biroz kam reklama bo'lishi mumkin, lekin bu Every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I see you in my dreams, I see your face. It's haunting me. I guess I need you, baby. Olib, keyingi oyga tugab qolganda Every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I see you in my dreams, I see your face. It's haunting me. I guess I need you, baby. Hech kimga yozib qo'yasizlar, chunki CC Every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I see you in my dreams, I see your face. It's haunting me. I guess I need you, baby. Yog'li yuzlar uchun bittada And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I